Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Matiz narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Video boshidan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni uzmasdan olamiz, birin-ketin ko'rsatib ketaveramiz. Bilaman, hozir quyida keltiriladigan muammolardan hech bo'lmaganda ikkitasi sizda bor. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlarga maxsus massajyor apparatlar, bo'g'im og'riqlari, revmatizm, artrit, poliartrit, osteoxondroz, bo'y pastlik, buyrak, jigar, oshqozondagi yallig'lanishlar, protein, kreatin, geyner, aminokislota kabi barcha turdagi sport ozuqalarini Sof Savdo onlayn magazini orqali topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Ko'rsatsak bo'ladimi, aka? Xo'p, 2010-yil Matiz avtomobili, do'stlar. 2010, metan gazlari bor ekan, metan. Konditsionerlari bor, ishlaydi. Ballonlar yaxshi turibdi. Keyingi akkumulyator. Akkumulyatorlari ham yangi qo'yilgan ekan, a? Xo'p. Mashinani orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Metan gazimiz. Чехол poliklarimiz bor. 213 400 пробег bo'lgan ekan. Aka, краска si qanday edi? Краска si o'zim biladigan: kapot, bagaj, eshik, крыло, aka. Kapot, bagaj, eshik, крыло da bor. Udari yo'q, orqani O'ta suylari butun. Страшный joyi Yo'q, yo'q. Yo'q, suyugi butun. Aka, narxini qancha qilib berasiz? 3300 so'raymiz, kelishtirib beramiz. 3300 deb turibsiz, yana kami bor, kelishtirib berasiz. Faqat naqdmi yo'q, variantga berib yuboraverasizmi? Yo'q, naqd, aka. Faqat naqdga. Telefon nomeri yozilganimi, aka? Telefon nomerlarini ko'rsatib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 94 766 16 61. Aka, rahmat. Xo'p, дальше davom etamiz. Matizlar ko'p, egalari yo'q. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ko'rsatsak bo'ladimi YouTube'ga? Yo'q. Kechasi ham telefon qiladi. Kechasi ham telefon qiladi. Xo'p, kechasi ham telefon qilish ekan, shuning uchun ko'rsatmaymiz. Aka, bo'laveramiz siznikin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 2012. Qaymoq rangda Matiz Best. Xo'p. Brend Ravon ekan. Ravon o'zi yopishtirib qo'yibsizmi? O'zi Ravonmi, aka? O'zi Ravon bo'lib chiqqan, a bu? Yo'q, Chevrolet emblema turibdi. Xo'p, yurgani qanchada, aka? 238. 238 ming yurgan. Краска si qanday edi, aka? Yo'q, adashib ketdim, aka. 328 ming. Ha, 328 ming yurgan. Краска si qanday edi? Краска si крыло, kapot, nama крыло da bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Gazi bormi, benzinmi? Gazi, benzin bor. Mashina benzinda, to'rt porshili Bestda bu, to'g'ri? To'rt porshili motorda. Pult, mult, Pultlari bor. Xarajati yo'q aka, motor ходовой. Motorlari zo'r, aka. Ходовой da to'rtta amortizator bergan. Bo'ldi. Muammo yo'q unaqa страшный. Qo'yadi, zo'r. Narxini qancha qilib berasiz, aka uni? Narxini 4000 deyapman, kelishtirib beramiz sizlarni nomingizga. 4000, kanalimiz nomidan chiqsa 3800. 3800 lar qilib berasiz. Faqat naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz, aka? 97lik 97lik 747 747 22 22 20. 20. Rahmat, aka. Sog' bo'ling. Xo'p. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib yuboraveramiz, do'stlar. Videomizni дальше davom etamiz. Va ham Matizlar bor. Matiz ko'p, do'stlar. Egalari lekin yo'q, video olmanglar. Kechasi uxlagan qo'ymaydi deb aytdi. Aytganlar ham bor, ko'rdinglar, eshitdinglar. Kechasi telefon qilishadi, unaqa bunaqa deb. Endi mayli, kimdir kechasi ishdan chiqadi, o'sha vaqti bo'ladi, telefon qilishadi. Iloji boricha, do'stlar, kunduzi telefon qilishga harakat qilinglar. Endi Rossiyadan qiladiganlar O'zbekiston vaqtini ham hisobga olib qo'yishlarini so'raymiz. Kimdan ekan bu? Sizdanmi, aka bu? Sizdanmi? 2015. Yangi, hammasi magazindan. Assalomu alaykum, aka, zo'rmisiz? Ko'rsatsak bo'ladimi YouTube'ga? Ko'rsatib. Nomerni olmasangiz bo'ldi, ikkalasini ham. Mashina nomerini, ha. Bu 4600. 4600, aka. 17, 2017 Matiz Best, to'rt porshili motor, metan gazlarimiz bor. Ballonlarimiz holati yaxshi turibdi. Shoxlari bor ekan, barla qo'yilgan. Sumkasi bor. Sumkalari ham bor. 245 ming yurgan. Telefon nomerlari 97 155 10 08. Aka, краска si qanday buni? Краска eshik bilan крыло da. Eshik bilan крыло da bor. Ha, oldi eshik, oldi крыло. Narxi 4000 600 mi? 400 ga beraveraman. 4400 ga berib yuborasiz. Buni yili nechi, aka? Ikkalasi ham 17. Ikkovi ham 17. Buni краска si qanday? Yo'q, buni краска si eshik, ikkita eshikda anaqasi, ruchkani tagida. Buni qanchaga berib Yo'q, buni yuborasiz? qo'ymay qo'ya qoling. Buni qo'ymay qo'yaveramiz. Boshqada. Ha, bo'ldi, xo'p. Telefon nomeri yozilgani ko'rsatdi. Yo'q, nomer kerak emas. Telefon nomeri qo'ymaymizmi? Уже man sotib bo'lgandan keyin jon ketyapti, to'g'risi. Ha, sotib bo'lingandan keyin. Ha. Telefon qo'riladida, o'shaning uchun kerak emas. Xo'p, do'stlar. Olmasangiz ham bo'ladi. Xo'p, video sanasiga e'tibor beramiz. Endi nomerlarni ko'rsatib qo'ydim. Kimdir baribir telefon qilishi mumkin. Shuning uchun video chiqqan sanaga iloji bo'lsa 2 kun yo 3 kun ichida telefon qilsanglar yaxshiroq bo'ladi. Videoni birdan chiqaramiz. Hisobga olib qo'yasizlar, do'stlar, shuni.